Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun jinlar haqidagi sahifamizni ochamiz. Buni ochaylikmi, ochmaylikmi, aytaylikmi, aytmaylikmi deb ancha o'zimiz ham taraddudlandik. Sababi buni qo'llaydiganlar ham bor, qo'llamaydiganlar ham bor. Lekin nima uchun aytmaylik? Alloh taolo Qur'oni Karimda aytgan bo'lsa. Nima uchun aytmaylik? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida aytgan bo'lsa, shuning uchun ham aytishlikka qaror qildik. Jinlar xuddi insonga o'xshash Alloh subhanahu va taolo yaratgan mahluqotlardir. Qur'oni Karimda Alloh taolo jin va inson toifasini men faqatgina o'zimga ibodat qilishlik uchun yaratdim dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham farishtalar nurdan yaraldi. Jinlar o'tning uchqunidan, olovning uchqunidan, odam esa sizlarga sifatlangan tuproqdan dedi. Jinlar haqida Alloh taolo Qur'oni Karimda juda ko'p xabarlar berdi. Balki bilasiz, jin deb nomlangan sura ham bordir. Va har bir inson mu'min jinlarning borligiga iymon keltiradi. Ularning ham vazifasi bizga o'xshab yolg'iz Allohning o'ziga ibodat qilishlikdir. Har bir mu'min kishi jinlarga ishonishi kerak ekan, chunki Alloh taolo ular haqida bizlarga xabar bergan. Jinlarni kimlar inkor qiladi? Jinlarni asosiy dahriylar, ya'ni Qur'onga iymon keltirmaganlar, moddiy narsalargagina iymon keltirib, ko'rganigagina iymon keltiradiganlar, o'shalargina inkor qiladi. Hamma mu'minlar jinlar bor ekanligi, hayot qurishligi, yashashligi haqida hammasi ishonishadi. Jinlar olami nihoyatda keng, katta olam hisoblanadi. Jinlarni ba'zi ulamolar 3 qismga bo'lishgan. Ya'ni ularning yashash holatida yerda yuguradigan, suvda suzadigan, havoda uchadigan deb bo'lishgan. Ammo ularning shakllari har xil bo'ladi. Endi Qur'oni Karimda Alloh taolo bizlarga o'sha jinlar haqida xabar berib, bizdan solihlari bor va bizdan solih bo'lmaganlari bor deydi. Ya'ni jinlar ham musulmon bo'ladi, kofir bo'ladi, yahudiy bo'ladi, nasroniy bo'ladi. Va jinlar qaysi bir mantiqada yashasa, o'sha mantiqaning tili bilan gapiradi, urf-odati bilan yuradi. Mana bu jinlar haqidagi qisqacha ma'lumot. Jinlar ham bizga o'xshagan erkak va ayol jinsiga bo'linadi. Ular ham farzand ko'radi,